COVID-19 har kimga har xil ta'sir qiladi. Ko'plarda umuman alomati sezilmaydi, boshqalar esa oylab kasalxonaga yotqiziladi. Xo'sh, bu kasallik tanangizga nima qilishi mumkin? Koronavirus og'iz, burun va ko'z orqali kiradi. U odatda burun, tomoq, nafas yo'llari yo o'pka ichidagi hujayralarga yopishib oladi. U bu hujayralarni virusni ko'paytiradigan zavodlarga aylantira oladi. Ko'plar uchun isitma, yo'tal, nafas qisishi juda yomon kechadi. Lekin virus o'pkadagi kichik qon tomirlarini shikastlab, qon talashga ham sabab bo'lishi mumkin. Alveolalar qonga kislorod tushadigan mayda pufakchalar. Ularning yallig'lanishi pnevmoniyaga yetaklashi mumkin. Og'ir kasallarda o'pka suyuqlik bilan to'larkan, sun'iy nafas berish zarurati tug'iladi. Umuman nafas ololmadim. Oksimetr mendagi kislorod darajasini 88% dedi. Bu o'ta xavfli. Faqat o'shanda men hayotim xavf ostida ekanini angladim. COVID-19 nafaqat o'pka, balki tanamizda kasallik bilan kurashuvchi immun tizimni ham ishdan chiqarishi mumkin. Sitokinlar infeksiyani ilg'ab ishora beradigan hujayralar. COVID-19ni yuqtirgan ba'zi odamlarda bu tizim keragidan ko'p ishlab yuborishi mumkin. Agar haddan tashqari ko'p sitokin yig'ilsa, u sog'lom hujayralarni shikastlay oladi. Eng og'ir hollarda bu sitokin to'foni deb ataladi. COVID-19 tutqanoq va komaga hamda miyaga qon quyilishiga ham yetaklay oladi. Keragidan ortiq ishlagan immun tizimi qon talash keltirib chiqarib, miyaga qon ta'minotini kesib qo'yishi mumkin. Miya yallig'lanishi, psixoz va demensiya alomatlari og'ir kasallarga ta'sir qiladi. Kasallik o'rtacha 14 kun davom etadi, ammo ba'zilarda alomatlar ancha uzoqqa cho'zilishi mumkin. Nafas olishda qiynalish va charchoq hissi oylab davom etishi mumkin. Ko'p yura olmayman, tez mazam qochib nafasim qisib o'tirib olishga majburman. Avval hech qachon bunday bo'lmaganman. Yoshi kattaroq va surunkali kasalligi bor odamlarda alomatlar og'ir kechishi mumkin. Uni yuqtirmaguncha tanangiz qanday javob berishini bilish qiyin. Shunday ekan, undan saqlanish maslahatiga quloq solgan ma'qul. Siz o'zingizni qanday himoya qilyapsiz?